Qayoqqa qarayapsan? Mashinani pachoq qilding, ovsa. Nima, hayotdan to'yganmisan deyman. Hey, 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 doston. Nima bo'ldi? Ko'rmay qoldingmi? Sakin, muammo qilmaylik. Yigitlar qanchaligini aytsin, pulini to'layman, muammo yo'q. Tushunmadim. Nima, bizni sotib olmoqchimisan? O'zingdan ketma. Mashinani qoldir, uyga piyoda ketasan. Oshirib yubormadingmi? Senga aytgandim, unga yaqinlasha ko'rma. Ha! Kuyov bo'lmoqchimiding, ha? To'yingga sovg'ani beraman. Juda chiroyli bo'lib ketibsan, ha? Anelia, chiqaver. Seni ko'rgani kuyov bola keldi. Doston, nima qilyapsan? Doston! Senga nima bo'ldi? Qay biringiz xonatisiz? Menman, nima deysan?